Assalomu alaykum. Abduhakim aka, charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz uydagilar yaxshimi? Rahmat. Shahriyor aka ekan, Qarshi shahar hokimini yordamchisi. Alo? Da. Assalomu alaykum. Ko'tarmayaptilar. İltimos, yaş gudayım, yetim kalışını koklamayım. Uzun mecara yaşayım, kıyınarga oylamayacağım. Assalamu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan yana Behruz Ne'matov. Mana qarshiga keldik. Javohir akaning mazalari yo'q ekan. Hozir uyini oldidamiz. Hozir soat kech bo'lganiga qaramasdan keldik. Hozir mazalari yo'q ekan. Iltimos qilaman, videoni ko'proq tarqatinglar. Nima bo'lsa ham shu akamizning dardlariga shifo bo'lsin. Jigarlari mazasi yo'q ekan. Hozir uyga kiramiz. Uyga kirib, nima bo'lgan, nima qo'ygan, hamma narsasini hozir podrobni ko'rib, to'g'ri Surxondaryodan Termizdan Qarshini shahrigacha kelish ancha vaqt oldi. Shuning uchun keldik. Hozir uyga kiramiz. Mana uylari, podizlariga turibman hozir. Lokatsiya tashlarlar keldik. Hozir mana kiramiz. Kanalga yangi bo'lganlar like bosamiz, podpisatsiya tugmasini bosib, kommentariyda o'z izohlaringizni qoldiring. Videoni ko'proq tarqating, iloji boricha. Nimaga? Siz chimimizga qurbingiz yetmasa ham, kimdir qurbi yetib, sizni orqangizdan kimlardir savob tayiga qolar. Inshaalloh hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, nafs ketdik, kiramiz. Ularga. Mana ularning ahvollari. Mumkinmi? Mana keldi uylarim shunday ekan. Qilmayman. Ahvol qanaqa? Hozir skor kelib ketdi. Nima gapira olmayapsizmi? Yura olayapsizmi o'zingiz? Nimadan keyin bunaqa bo'ldi, Javohir aka? Yanga keling, o'z gapira olmayapti, qiynamayik. Nima bo'lgan bu kishiga o'zi? Jigar sirrozi, gepatit B-da. Gepatit B. B bor joyga D bo'la ekan. Men ham B bo'lganman-da, lekin yaxshi bo'lib ketganman-da. Sirrozi olgan, bu kishiga jigar 65% turgan. 65 qog'ozlar bormi? Qog'ozlar bor. Keling, qog'ozlarni ko'raylik. Necha yildan beri shu ahvol? Nima sariq kasal bo'lganda ko'rmadilar men uni. Shundaylar bo'lib o'tgan, 3-4 yoshlilari. Qayer Toshkentga bordingmi? Toshkentga ham bordim. Nima deyapti Toshkent? Toshkent shahriga Hindiston tekshiruvlardan o'tganlar. O'zimizga diagnostika markazi ochilgan. Medstar mana shumi? Bu yo'q, o'zimizga Apollo deganman. Mana hurmatli do'stlar, kimdir tushunadigan bo'lsa, tushunadi buni. Bularni hali rasmga olib ketaman. Tushunadiganlar o'zlari tushunadi. Mana Apollaniki. Buni mediklar o'zi yaxshi tushunishadi. Qog'ozlari. Biz faqat shu diagnostikada. Mana 2.8 rezultat. Boya 3.5 da ko'rganmisan? Leykotit. Sizlarni ko'rayim, birinchi bilan 3-chi va 2-chi tushib ketgan. Shunday yomon-ku.
mana videoni to'xtatib ko'rsalaring bo'ladi. Mana ko'chirma yuborganmisizmi? Manzil Yunusobod tumani yangi shahar. Rashidov Jahongir 91-yil ekan. Qashqadaryo qarshi shahri Nobog'. Bu yurak urushlarining shekilli bu. Kekasi. Bu qanaqasi to'g'ri bo'lardi? Mana shunaqasi. Ko'rganlar, tushunganlar bilasiz. Mana dalolatnoma beryapti. Mahallada ijara yashaymiz. U ham o'zimiznikimiz. Yo'q, qarshi shaharmi? Hokimiyatga uchrashmadingizmi? Hokimiyatga uchrashganmiz. Nima deb aytyapti? Uchrashga yordam qilamiz deyshtam. Yo'q, qarangda, hokimiyatga mana biz Termizda, hokimiyatga uchrashganimiz bizaga to'g'ri hamma narsamizga yordam beradi-da. Mana operatsiyalar bo'lsa, operatsiyalarga yordam beradi. Hokimiyatga borib shu masala bo'yicha gapirdingizmi hech? Aytganman. Nima deb aytdi? Bizga uncha katta mablag' yo'q, yordam qila olmaymiz degan. Bormagan joyim bormadi. Saqlashgan bo'ldim, hokimiyatdan qolmadim. Kechalar soat 1 ga o'tirib hokimni kutganman, shahar hokimini oldiga kirish uchun. Nomer yo'q sizda? Shularda, hokimiyatda. Yo'q, hokimiyatda. Bering, telefon qilib bering iloji bo'lsa. Hozir qanaqasi Javohir aka qayerda og'riyapti? Hozir ham skor kelib ketdi. Sal kutmadida skori. Sal kutmadida skori bo'lmasa. Yura olasizmi hech o'zingiz? Kichkina bir ummon yurishdi. Bu nima deyapti? Faqat Hindistonga nima qilish kerak edi? Almashtirish kerak deb buyuraydi, to'g'rimi? Jigarda. Qoratalog'da shu yerda o'zingiz o'ptirishsiz emas ekanmi? Men misol meditsinani uncha yaxshi tushunmayman. Olgan bilan jigarda bir qo'shar ekan. Sog'lom yer. Telefon ko'tardimi? Telefon ko'tarmaydi dedim. Nomi telefon ishlatadi. Degan Men orasi topib ekan, hokimiyat ishchilariga telefon qilyapman. Orasi Toshova hokimiyatda xotin-qizlar qo'mitasi raisimi bu? Mana nomerlari ko'tarmayapti. Yana qilib ko'ramiz. Yana bitta qilib ko'ramiz. Bering, hozir shu yerda qilib. Bering keyingi nomerda. Hozir 90lik 070 4747. Kim bu? Shahriyor bu. Hokim yordamchisi nomi. Ha, Shahriyor aka ekan, Qarshi shahar hokimining yordamchisi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka charchamayapsizmi? Rahmat aka. Ishlaringiz yaxshimi? Issiqlar bilan qiynalmayapsizmi aka? Bo'ladi, xudoga. Aka, ismim Behruz, familiyam Nematov aka. Aha. Surxondaryo, Termiz shahrida blogerman aka. Aha.
Aka, men bir murojaat bilan Qashqadaryo Qarshi shahriga kelganman aka. Aha. Tak, akaning ismi Rashidov Javohir Faxriddinovich aka. Bo'yicha keldim aka. Shu qodam taniysizmi? Jigar siroz bo'lib qoptilar aka. Aka, bunday qilamiz. Hozir men o'zim rolladim. Hozir matbuot kotibimiz chiqadi sizga hozir. Men bir daqiqa ajratsangiz bo'lmaydi vaqt aka? Yo, matbuot kotibimiz chiqadi. Matbuot kotibimiz chiqadi. Nima muammo bo'lsa, keyin birga ishlaymiz aka. Yo, o'zi shunchaki baribir siz tushungan odamsiz, rahbar odamga yordamchi ekansiz, baribir siz ham rahbarda tushunasiz. Ular bilan sal tushunishimiz sal qiyroqmi deyman-da. 2 daqiqa. Matbuotchini matbuotchi tushunadi aka. Yo'q, siz endi men sizga bu boshqa masala bo'yicha qilyapman. Men misol matbuotchi yoki bu narsa bo'yicha emas. Bular Qarshi shahar hokimiyatiga borib yordam so'rashganda yordam berishmayotgan ekanda bizaruncha katta summa pulimiz yo'q deyotgan ekan. Lekin muhtaram prezidentimiz hamma viloyatlarga kasallarga pulni ajratib beryapti-da. Misol bizni Surxondaryoga ham beryapti. Men juda ko'p necha yuz millionlab pullarni olib berganman-da. Shuni ustida video qilmasdan olib berganman. Lekin opa aytdilarmi necha million so'raganlarni? Necha ming dollar so'raganlarni? 32 ming dollar bilaman akajon. Misol mayli hokimiyat tomonidan 32 ming dollar yordam berilmasa, aka xalqimiz bor. Xalqimiz yordam beradi. Hozir kelib syomkaga kelganman. Shunaqa sizning nomeringiz berishdi. Endi siz bilan hozir gap muammolaringizga qaraganda juda tushunadigan, diyonatli insonga o'xshayapsiz aka. Siz qo'lingiz vakolatingiz yetgancha, misol davlatimiz qancha pul ajratgan bo'lsa, shuncha yordam bersangiz bularga, qolganini aka xalqimiz qarab turmaydi-da. Xalqimiz juda bir nima deydi, insonparvar, birovga nima deydi, yordam bersa birinchi o'rinda men deb turadigan xalqimiz bor. Biz ko'plarga yordam berganmiz, shuning uchun aka sizga nima qilyapman? Hozir akani oldiga kelyapman. Ahvollar juda og'ir. Hozir doktorlar xulosa beryapti. Avgustdan kech qolsa, уже akani yo'qotamiz, deyapti. Bo'ndi telefonni beribsan menga alohida. Hozir nima yordam berishimiz kerak aka? Aka, shu vakolatingiz yetganda hokimiyat bilan maslahatlashib aka, vakolatingiz yetgancha aka shularga yordam bersangiz, qolganini xalqimiz yordam berardi aka. Yaxshi aka. Rahbarona selektordalar kechqurun chiqqanlardan yo'q maslahatlashamiz. Aka, bo'lmasa men sizga o'zim nomerimdan chiqaman. Hozir bu operatorim nomeri edi. Men sizni o'zim nomerimdan chiqaman. Nechilarda telefon qilay aka? Biz o'rnadan o'tib anoqlar yig'rilamiz-da aka. Bo'ldi aka, men Surxondaryoga qaytib ketaman aka. Men sizni telefonda gaplashaman. Shu insonga qilaylik aka. Oddiy buyragiga ham hozir odamlar 70 million Surxondaryo qilib beryapti-da. Oddiy buyragiga almashtir, buyragi qurganga 70 million ajratib berdik. Oxirgi videomda ko'rsangiz bo'ladi aka. Behruz Ne'matov deb 70 million ajratib berdim aka. Shunga bir jigar seroz ham talog'i katta bo'lib ketibdi. 70 million, 20 million, 30 million qilamiz, lekin 32 ming dollar haqida ketyapti aka. Inson beda nimalari bor-da? Ko'p, misol sizda bitta hokimiyat bor, homiylar bor, tadbirkorlar bor. Shulardan ozgina qilib gap qilib turib yordam qildirsa juda ajoyib ish bo'lardi aka. Inshaalloh oxiratda aka Alloh ajrini beradi aka hammasini. Yo, yordam qilamiz aka, hech qanday muammo. O'sha so'radigan emasdi. Darajada qilib beramiz aka. Aka, bo'lmasa siz bilan bir o'nlarda telefonni qilaman aka, bo'lmasa telefoningizni ko'tararsiz inshaalloh. Ko'taraman aka, 12 bo'lsa ham ko'taraman. Bilaman aka, sizlarni kechqurun bo'lsa ham ko'tarasiz. Aka, Alloh rozi bo'lsin, soat 10 larda telefonlashamiz inshaalloh. Yaxshi aka, sog' bo'ling. Rahmat aka, sog' bo'ling. Mana Javohir aka, yaqinda Surxondaryoda bir opani xuddi opa bor murojaat qilganlar. Xuddi 91-yil bir opa borlar, shuni murojaat qilganiga 35 million bir, hozir dokumentlarini qilyapti, yana 35 million pul tashlatib berdik. Pul tashlatib berdik. 2 million taxmoq pullar bor, 15 million dedi. 15 million debdi. Soat 1 yilda kechqurun balablar. Aka, xudo xohlasa mana nomerlarni oldim aka. Men o'zim telefon qilaman, sizlarda aloqada bo'laman. Polni sizlarni kartalaring bormi? Sberbank karta. Kartalaringizni bering va rasmlarga tushiray. Xalqimiz mana ekranda ko'rib turadi. Nomerlar ekranda qo'yib qo'yaman. Sberbank kartalaringiz bormi? Nima kartalaringiz bor? Menga Telegramdan tashlab bering agar rasm bo'lsa. Telegram gruppani ham chaqirib. Ha, bor, hamma narsasini qo'yib beraman.
Hey. Vakit başka yolu yok akana yenge? Yok, vakit operasyon kıldırış gibi. Bu, Sberbank kartası var ha? Hamas. Bu da, bu mende var. Bu mende var, ekranlarda kop koyma şu nomerlerde. Hamas nomerlerini yem. Kelip, sizge oradan beradı. Hindistan'a özler var adı mı? Siz hop getirsiniz mi? Hop getirsiniz. Hindistan'a yolu yok, bu bize maske yok çıkmak için bize. Ama med operasyon maske yok kıldırmak için bize. Moskvaga $32,000. $32,000 bilan shu yo'l xarajatlaringiz, operatsiya hammasi bo'ladimi? Yo'q, faqat $32,000 ga operatsiya o'zi donordan tashqari, bizga donor ham kerak. A donor Hindistonda juda ko'p. Hindistonda donor juda ko'p. Agar Hindistonga ochiq bo'lsa, Hindistonda donor juda ko'p. Uni ham bir kanalni qilib ko'ramiz. Hozir bu kanalda hozir butun dunyo ko'radi. Xudo xolasa bu videoni. Nimaga biza o'zimiz yaqin aka-xondalarimiz bor. Shuhrat Musayevlar taniysiz. Nasim Xoliq degan akalarimiz bor. Shularga aytganmiz, gaplashganmiz. Sizni faqat aytishdi, faqat borib videosini olib kelsang bo'ldi. Shu akaga biz yordam beramiz deyshtdi. Hozir hech qayer badaningizga hech qayer tiq tegizilmagan, ha? Yo'q, qancha paytdan beri yotibsiz shu ahvolda? Qancha 1 yil, 2 yil o'tgan yildan beri mahalla kelib yordam bermadi mana, holing nima deb. Mahallangiz nomeri bormi yanga? Telefon qilib bering. Ya mayli, xo'p, nima bo'lsa ham mahalla bari siz shuni qaramog'idasiz. Shuni qaramog'idasiz. Mahalla shu qanaqadir bo'lsa ham yordam berish kerak sizga. Mahallani o'zini ajratib beradigan pullari bor. Sizlar yosh oila ekansizlar hali. Yoshlar daftarga kirganman. Kam ta'minlanganlarga bo'lishlaring kerak. Bu temir daftarlarda bor. Yoshlar daftar hammasida bo'lsangiz, u narsa dokumentlaringiz bormi shu yoshlar daftarga kirgan? Yoshlar daftarga kirganman, chiqqanlar nom yo'q. Faqat bir martalik yordam yo 900. Qancha yordam beradi bir martalikka? Endi beramiz, yo 980 ming pul yoki tikuv mashinami, mikrovalnovkami, nima kerakdi-da, shu menga pul yordam qilinglar. Deb pul so'raganman. Ko'tardim. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum. Abduhakim aka, charchamayapsizmi? Kayfiyatlaringiz uydagilar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Aka, ismim Behruz aka. Ismim Behruzman aka, men Behruzman Termizdan. Surxondaryoda. Aha, eshitaman. Aka, men blogerman aka. Men hozir Qarshi shahriga kelganman, bir murojaat bo'yicha sizni hududingizda aka Rashidov Javohir Faxriddinovich bor ekan aka. Qaysi rom? Bir vermi? Ha, bir B aka. Bir V deyiladi-da u. Shu atrofda bo'lsangiz, bir kelib keta olasizmi aka? Qayerda qilar? Men shu uylaridami? Da, 4-chi xonadon, 1B, 4-chi uy. Ha, bo'ldi, boraman. Xo'p, akajonim, rahmat. Mana mahalla raisiga telefon qildik, mahalla raisi kelaman dedilar. Mana shu bolachani qaranglar, mana shu bolachasi, bu kishi ayollari shu bolalarni yetim qolishini xohlamaymiz inshaalloh. Xudo xolasa yordam beramiz. Sizdan kelgancha yordam qilinglar, duoda bo'linglar. Xalqdan sizlardan iltimos. Yosh kudayam, yetim qolishini xohlamayman. O'zim bechora yashayman, qiynalgan oilam yo'q. Yig'lamang, Xudo xolasa inshaalloh xalqimiz mehribon yordam berishadi, Xudo xolasa inshaalloh. Shu bolamiz yetim qolmasin inshaalloh, shu bolalarini quchoqlab yursin. Xudo xolasa yig'lamang, nasib inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shuncha Surxondaryodan keldik, Xudo xolasa effektlari bo'ladi. Nasib bo'lsa harakat topinglar, duoda bo'lib turinglar. Inshaalloh, Xudo xolasa. Yig'lamang, inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi. Xudo xolasa, sizlarni men kelishimdan oldin juda ko'p kishilar qo'llab-quvvatlagan, juda ko'p kishilarga telefon qilganman, juda ko'p kishilar faqat sizlarni kelib ketib, video olib ketishimni kutib o'tiribdi-da. Video qo'yishim bilan Xudo xolasa ularga tashlab beraman.
Ko'plar xudo xolasa yordam beradi. Nasib bo'lsa juda katta blogerlar sizlarga yordam berish uchun kutib o'tiribdilar. Xudo xolasa faqat videoni kutib o'tiribdi. Inshaalloh ertagacha bugunlar qo'yishga harakat qilamiz. Qancha juda tezliklar bilan xudo xolasa shu yig'ilgan pullar bilan xudo xolasa Rossiyalarga borib yaxshi bo'lib ketarlar. Rossiyaga borsa aniq yaxshi bo'lar ekanmi? Nasib inshaalloh 15 juda kechu juda vaqtimiz kam ekanda bo'lmasa beg'ini hal qilardik. Ertaroq eshitmayapmiz-da. Bizga ana bu Rossiyadan kimdir bola chiqdi. Kim o'zingiz kimingiz bilan? Ha, u kishi juda shunday nima qilib, nima qilyotdilar. Hozir ham kelishimdan keldingizmi deb shunaqa nima qilyotdilar. Ha, xudo xolasa. Hozir raisingizni kutaylik. Raisingiz nima der ekan? Hop, pastiga tushib kutib turamiz.